Endi stress yo'q. Navbat kutmaysiz. Faqat sog'liq, qulaylik va ishonch. Shahrizoda Medical Clinicas bu sog'liq uchun yangi standart. Zamonaviy diagnostika, tezkor tahlillar, mehmonxonadek qulay palatalar, malakali shifokorlar va e'tiborli hamshiralar, parhezli va mazali taomlar, hammasi bir joyda. To'xtang, oddiy klinikalarni unuting. Bu yer Shahrizoda Medical Klinikasi. Zamonaviy sharoit, professional shifokorlar va eng so'nggi texnologiya. Qisqa qilib aytganda, sog'liq bu yerda trendda. Men Ibrohimov Ixtiyor, Andijon viloyati Buloqboshi tumani Uchtepa qishlog'idanman. Oyog'imni bir narsa chaqib olib, yiring bo'lib ketuvdi. O'zimizni poliklinikamizda davolanamiz. Bo'lmadi, nega shu yerga kelgandim. Sharoitlar yaxshi ekan. Yaxshi, hamshiralar qo'li yengil, yaxshi tarashyapti. Hozir ancha yaxshi bo'lib qoldi. Bu klinika haqida uchta fakt. Hammasi bor, dush shayxlari ham bor. Xususiy dori kerak bo'lsa, olib keltirib berasiz. 3 mahal ovqat berar ekan.